Ya bismillah. Yaxshi keldingiz amaki. Qarang, savollarimizni sizga birin-ketin berib boraman. Birinchi savolimiz. Odamda nechta qo'l bor? Variantlarimiz: A. bitta, B variantimiz 10 ta, C variantimiz bilmadim, D variantimiz 2 ta. Odamdami? 10 ta qo'l bo'lmasa kerak endi, bolam 2 ta bor. To'g'ri javob topdingiz. Rahmat. Keyingi savol. To'xta. 100 million berasanmi yutsam? Beramiz. Keyingi savolning javobini topa olsangiz beramiz. Endi ikkinchi savolimizga o'tamiz. Variantlarni eshitamiz. Nevaraning nevarasi sizga kim bo'ladi? A variantimiz avara, B variantimiz chevara, C variantimiz tomdan itarvara, D variantimiz begona. Nevarani nevarasimi? Men nevaram bor. Evaram bor. Shunda nima bo'ladi? Tomdan itarvara bo'lsa kerak. Yo'g'i nevaram men tomdan itarvormasa kerak. Begonada kim bo'ladi boshqa? Agar javobini sizlar bilsanglar, kommentariyada yozib ketinglar.